aholi daromadlarini oshirish ishlab chiqarish tadbirkorlik subyektlari faoliyatini uzluksiz yo'lga qo'yish borasida viloyatda xayrli ishlar amalga oshirilmoqda yangi ish o'rinlari yaratilib mahsulot hajmi va turi oshirilyapti tafsilotlar muxbirimiz lavhasida karantin davrida mamlakatimizda iqtisodiyot tarmoqlari va tadbirkorlik subyektlarining uzluksiz ishlashini ta'minlashga qaratilgan e'tibor ayniqsa tadbirkorlik subyektlariga yaratilgan qo'shimcha imtiyozlar qashqadaryolik kichik biznes vakillarining ham ruhini ko'tardi ishlab chiqarish korxonalarining tizimli faoliyat yuritishlari uchun yanada keng imkoniyat yaratdi qarshi shahrdagi istiqbolli loyihalardan biri bes elektronik system mas'uliyati cheklangan jamiyatida ham ish uzluksiz tashkil etilmoqda natijada bir kunda 100-150 donagacha televizor ishlab chiqarilib buxoro xorazm jizzax samarqand viloyatlariga buyurtma asosida yetkazib berilmoqda dastlab faoliyatini maishiy texnika vositalarini sotish bilan boshlagan jamiyat bugun xitoy davlati bilan hamkorlikda mahsulot ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi ayni vaqtgacha bu yerda 30 mingga yaqin raqobatbardosh televizorlar ishlab chiqarilib ichki bozorga yetkazib berildi aholini arzon va sifatli maishiy texnika vositalari bilan ta'minlash import o'rnini bosuvchi tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish maqsadida faoliyat boshlagan korxonada dastlab 32 va 43 dyumli bugun esa 49 va 55 dyumli televizorlar ishlab chiqarila boshladi yaponiya texnologiyasi asosida tayyorlanayotgan mahsulotlar tasvirning yuqori darajada tiniqligi bilan ajralib turadi ayni kunlarda esa televizorning yangi f 20 modelini ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi hurmatli prezidentimiz shavkat miromonovich bizani shu eng qiyin davrlarda ham qo'llab quvvatlab kelmoqdalar karantin davrida ham ishlashimiz uchun shart sharoitlar yaratildi bu avtotransportlarni harakatlanishi yuklarni to'xtovsiz kirib kelishi kreditlarni kechiktirilishi va soliq turlaridan ozod bo'lishi karantin davrida mahsulotlarni kirib kelishiga chetdan import qilinishiga hech qanaqa to'sqinlik bo'lmadi hamma yuklarimiz o'z vaqtida o'z grafik bo'yicha kirib kelmoqda karantin davrida ham ishimiz faoliyatimiz to'xtagani yo'q shartnomalar bo'yicha o'z majburiyatlarimiz bajarib kelmoqdamiz olti xil televizor chiqarishga erishganmiz va hozir qirq to'qqiz va ellik besh modellarimizda bunda smart funksiyalari mavjud aqlli televizorlar hisoblanadi ichida internetga kirib bemalol o'quvchilar darsliklarini bajarish mumkin internet orqali istalgan narsaga internetdan kirib foydalanishlari mumkin ayni paytda loyihaning keyingi bosqichiga tayyorgarlik ishlari boshlab yuborilgan aholi ehtiyojidan kelib chiqib ichki bozorni arzon va sifatli changyutgich kir yuvish mashinasi va Bo boshqa maishiy texnika vositalari bilan ta'minlash rejalashtirilgan yangi loyiha ishga tushishi munosabati bilan qo'shimcha yana 20 ta ish o'rni yaratiladi shuningdek televizor uchun zarur bo'ladigan 7 xildagi kabel ishlab chiqarish ham yaqin kunlarda yo'lga qo'yiladi ta'kidlash joizki joriy yilda qarshi shahrida 12 ta yangi loyiha ishga tushirildi natijada 40 dan ortiq ish o'rni yaratildi mahsulot ishlab chiqarish hajmi va xizmat ko'rsatish turlari oshdi jumladan kichik sanoat zonasida oynali shishaga qayta ishlov beradigan innovatsion glass texnologiya xususiy korxonasining faoliyat boshlagani aholi va qurilish tashkilotlari hamda tadbirkorlar uchun katta qulaylik yaratdi turli qalinlikda va har xil rangda ishlab chiqarilayotgan bu qurilish mahsuloti shu vaqtga qadar xarajat evaziga qo'shni viloyatlardan olib kelingan zamonaviy qurilishda muhim bo'lgan vositaning hududning o'zida ishlab chiqarilayotgani mahsulot ta narxining arzonlashishiga olib keldi chidamlilik darajasi oddiy oynaga nisbatan 18 barobar yuqori bo'lgan 400 kg-gacha bosimga bardoshli bo'lgan mustahkam zamonaviy qurilish ashyosiga bugun talab yuqori prezidentimiz tomonidan biz tadbirkorlarga ko'plab yengilliklar yaratib berilgan ayniqsa karantin paytida biz tadbirkorlarni qo'llab quvvatlash ishlarimiz to'xtab qolmasligi uchun olgan kreditlarimizga kredit kanikullari berildi soliqlarda yengilliklar yaratildi ba'zi soliq to'lovlarini tülü, 1 oktyabrgacha uzaytirib berishdi Bizning korxonamiz yangi faoliyat boshlagan bo'lishiga qaramasdan ishimiz to'xtab qolmadi karantin paytida ham to'liq ish faoliyati bilan ishladik oyna mahsulotlariga chuqur ishlov berdik закалыват qildik bukdik va har xil o'lchamlarga kesdik va ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimizni shahrimiz, viloyatimizda qurilayotgan ko'plab qurilish obyektlari tadbirkorlari aholiga yetkazib berdik korxonaning loyiha qiymati 700 yuz ming dollar bo'lib sarmoyaning 200 yuz ming dollarini bank krediti tashkil etadi ishlab chiqarish jarayonlari uchun xitoy davlatidan zamonaviy eng so'nggi rusumdagi texnologiyalar olib kelib o'rnatildi bir oyda 10 ming metr kvadrat shishali oynani toblash imkoniyatiga ega bo'lgan korxona ishga tushishi bilan 32 ta yangi ish o'rni yaratildi ayni paytgacha 600 yuz million so'mlik oyna mahsulotlari ishlab chiqarilib realizatsiya qilindi men shu mahalga qadar ishsiz edim mana shu korxonani ochilgani munosabati bilan e, bu yerga ishga qabul qilindim ikki oy mobaynida bu yerdagi texnikadani sir sarorlarni muntazam ravishda işte, o'rganib olib faoliyatimni yuritmoqdaman ayni paytda men oyna kesaman uskunalarimiz bor charxlaymiz o'z ishimdan mamnunman ayni vaqtda ishlab chiqarishning ikkinchi bosqichi ya'ni kuzgu mahsulotlarni ishlab chiqarish jarayonlariga tayyorgarlik ishlari boshlab yuborilgan yangi sex ishga tushishi munosabati bilan yana 30 ta ish o'rni yaratiladi oyna kesadigan avtomatik qurilmaning yaqin kunlarda ishga tushirilishi ishchi xizmatchilar mehnatini yengillashtirish bilan birga ish hajmini oshirishga xizmat qiladi